axborot 24 dasturi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti O'zbekiston Davlat Konservatoriyasi huzuridagi Botir Zokirov nomidagi Milliy estrada san'ati institutini tashkil etish to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Unga ko'ra, yangi muassasaning asosiy vazifalari qatorida milliy estrada yo'nalishi bo'yicha malakali mutaxassislar va ilmiy pedagogik kadrlarni tayyorlash, ularning ilmiy ijodiy faoliyat bilan shug'ullanishlari uchun keng imkoniyatlar yaratish hamda milliy estrada yo'nalishida zamonaviy ijro namunalarining oltin fondini yaratish kabi muhim masalalar bor. Qaror sharhi dastlabki lavhamizda. Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Efirda yangiliklar 24 dasturi. Mamlakatimizdagi saylov kampaniyasi doirasida siyosiy partiyalardan prezidentlikka nomzodlar va ularning ishonchli vakillari tomonidan saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Shuningdek, hududlarda har bir partiyaning saylov shtablari ham faoliyat yuritmoqda. Pop tumanida o'tkazilgan tashviqot tadbirida O'zbekiston ekologik partiyasidan prezidentlikka ko'rsatilgan nomzodning Namangan viloyatidagi ishonchli vakili Assalomu alaykum. Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Efirda yangi davr. Assalomu alaykum. Bugun ham e'tiboringizga qiziq va dolzarb xabarlarni yetkazamiz. Tanishing bugun dasturimizda. Oktyabr O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi kuni va ushbu saylovni 900 dan ortiq xorijlik kuzatuvchilar kuzatib boradi. Prezident saylovini kuzatish uchun yurtimizga shu xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlardan vakillar kelgan. Ular bilan o'tkazilayotgan uchrashuvlarda mamlakatimiz saylov qonunchiligiga kiritilgan o'zgarishlar haqida ma'lumotlar berilmoqda.